İşçi sıfatıdan. Yani o ders berardi, o'zim ders berardi, o'zim ishlab, o'zim pul topardi. Masalan, Amerikada ham nima bo'lganman? Ishchi bo'lganman. Ishlaganman u yerda. Ish o'rganganman, dunyo qarash, ideyalar. Demak, bu biznesga kirish uchun qanchadir miqdorda pul kerak, ishchi bo'lib ishlash kerak, pul yig'ish kerak, u pulni olib ishchilikdan chiqish kerak. Boshida aytdim strategiya. Siz hozir strategiya faqat biznesda emas, o'zingizni shaxsiy strategiyangizni tuzing. Necha yil ishchi bo'lib ishlamoqchisiz va qancha pul topmoqchisiz? Siz topmoqchi bo'lgan pulga siz tanlagan ishchilik to'g'ri kelmayaptimi? Demak, ishni o'zgartirish kerak yoki o'sha ish sohasida rivojlanish kerak. Tushundingizmi? O'sha ishni rivojlantirdingiz, o'zingiz kutgan pulni yig'ishni boshladingiz va o'zingizga muddat qo'ying. Albatta muddat qo'ying. Bo'lmasam kalamushlar poygasiga tushib qolasiz. Robert Kiyosakini o'qigan bo'lsangiz, kalamushlar poygasi bor. Kalamushlar poygasi nima? Kalamushlar poygasi bu ishdan uyga, uydan ishga, ishdan uyga, uydan ishga. Bu kalamushlar poygasi. Siz tezlik bilan aktiv daromaddan passivga o'tmas ekansiz, kalamushlar poygasiga tushib qolasiz. Demak, men ham shu ishni qilganman. Tezroq harakat qiling o'zimni biznesim bo'lsin, tezroq harakat qiling, men xodimlarimni ishlataydi, o'zimni ishimni xodimga o'tkazay. Mana shu strategiya tuzilgan va shu bo'yicha ishlangan. Demak, biznesimizda bizning xodimlarimiz biznes davomida o'zgarishi mumkin. Albatta. Notesga yozib olyapsizlarmi? Mana formulani yozdilaringmi? Senerjiga katta pul to'lab o'rganganmiz lekin, ha, bilasizlar. Buni sraz o'rganing. Energiya, harakat, holat, natija. O'zingiz uchun